Otalar sha'niga loyiq so'z demoq tabarruk bir kitob yozish bilan teng. Ularning mehri-ku bamisli charoq, bag'ri ham yulduzli osmon kabi keng. Sharqona tashbihni olsam gar yodga, bir nomi buzurgu bir nomi faqir, zaminni kaftida tutib avlodga bus-butun yetkazgan otalar axir. Yuksak yuksaklarga uchgan sor lochin, nazar uzmagandek polaponidan, bardavom naslini asramoq uchun axir ota qavmi kechgan jonidan. Non degan farzandning dardli xitobi, goh uni tiriklay chohlarga tiqqan, bardoshli umrining zaqqum zardobi, sochlari qirovdek ko'pirib chiqqan. Taxti Sulaymondan balanddir beshak, ota deb atalgan martabayu baxt, farzand bunyod bo'ldi, o'lim yo'q demak. Otaning ilgida zamon bilan vaqt. Men ko'kka termulib kutmasman madad, do'st izlab har yonda kezmasman sarson, do'stu madadkor ham otadir abad, shoni shoning erur, armoni armon.